Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz YouTube ixlosmandlari, aziz kanalimiz obunachilari, biz sizlarga chiroyli yaxshi bir video ulashmoqchiman. Videoni boshlashimizdan oldin videoga bittadan like bosing, kanalimizga obuna qo'yib, mana shu videoni kengroqqa tarqatib qo'yishlaringizni so'rardim. Kuzatuvchilar, sizlarga bitta chiroyli video kontent. Do'stlar, biz bitta yangilik qilyapmiz. Sizlarga afsonaviy bo'lgan eng yoshi ulug' chavandozlar, ko'pkarida o'zini hunarini ko'rsatib chop kelgan chavandozlarni sizlarga qo'yib qo'yamiz. Mana qaysi birini Telegramgami, YouTubegami jonli efirga taklif qilishimizni sizlardan so'raymiz. Kim qaysi chavandozni ko'proq kommentariyada yozsa, inshaalloh o'sha chavandozni yo YouTube kanalimizda jonli efirga taklif qilamiz. Barchasi sizlarga aniq. Inshaalloh kimga qanaqa fikr bo'lsa, qaysi chavandoz ma'qul bo'lsa, o'sha chavandozni videosini ko'rib, o'sha ko'pkarlarni ayirganlarni ko'rib yoqqan bo'lsa, yuragingizdan joy olgan bo'lsa, kommentariyada yozib qo'ysalaringiz, albatta o'sha polvonni biz YouTube kanalimizga jonli efirga, Telegram gruppalarimizda ham chat qilib taklif qilishimiz mumkin. Asosiysi biz YouTube kanalimizda jonli efir qilishga ham qaror qilamiz. Borib, o'sha chavandozni xonadoniga borib, biz YouTube kanalimizda jonli efir qilishga video qilamiz. O'sha joyda xonadonda svязimiz yaxshi bo'lsa, jonli efir yo syomka qilamiz. Syomka qilib sizlarga talablaringizga qo'yib, videoni qo'yib beramiz, maza qilib tomosha qilasizlar. Qani biz o'sha kommentariyada fikr mulohazalaringizni juda chiroyli qilib yozib ketingizlar. Qaysi chavag'on sizlarga yuragingizdan joy olgan bo'lsa, o'sha chavag'onni biz albatta taklif qilamiz. Обязательно kommentariyada fikrlaringizni yozib qoldiringizlar. Mana shu videoni gruppalarga, ko'pkari gruppalariga tarqatib qo'ysalaringiz, inshaalloh sizlar ham yordam bergan bo'lasizlar va bizga hissangizni qo'shib, mana shu videoni kengroqqa tarqatishga ham yordam qo'lini cho'zgan bo'lasizlar. Biz Surxondaryoni bo'ylab, shu Surxondaryo desak ham bo'ladi, O'zbekistonda bo'ylab ko'pkarini o'zini quroli bo'lib kelgan yoshi ulug' afsonaviy chavag'onlar qaysi birlari sizlarga ko'pkarisini ko'rib, yoshi o'sha ko'pkarilarda chopib, o'zini haqqoniy ko'pkarida uloqlarni ayirib yurib chopgan chavandozni kommentariyada yozib qoldirasizlar. Albatta o'sha chavandozni biz xonadoniga borib, inshaalloh video suhbat qilib, sizlarga talablaringizga qo'yib beramiz. Inshaalloh albatta sizlarga ma'qul bo'ladi degan umiddamiz. Videoga like bosamiz. Mana shu videoni ko'pkari gruppasiga va ko'pkari ixlosmandlariga tashlab qo'yamiz. Inshaalloh albatta sizlarga qo'yamiz, mana shu videoni sizlarga yetkazib beramiz. Albatta mana shu videoni kengroqqa tarqatib, kommentariyada qaysi chavandoz yoqsa, yozib qoldirsalaringiz, o'sha chavandozni biz chatimizga taklif qilamiz. Rahmat, sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Keyingi videoda ko'rishguncha kommentariyada albatta yozib qoldiringizlar, qaysi chavandoz sizda yuragingizda joy olgan bo'lsa, uni ko'pkarisini ko'rib, haqqoniy va chin yurakdan chopib kelgan va chiroyli ko'pkari ko'rsatgan chavandozni yozib ketingizlar. Rahmat, sog' bo'lingizlar.